Saodat asri qissalari. Sevimli Muhammad Bani Sa'd qabilasidan ko'pgina shirin taassurotlar bilan qaytdi. Enagasi, otasi, ukalari, o'rtoqlari va qo'shnilar. Shuningdek, insonlarning ba'zi bir burchakda turgan jonsiz, foydasiz bir toshga sig'inishlari bilan bog'liq xotiralar ham ushbu taassurotlar ichida edi. Abdulmuttolibning ko'ngli tinchlangan edi. Nevarasining kun sayin ulg'ayib, kamol topib borayotgani uni behad quvontirardi. Uni bir kun ko'rmasa turolmasdi. Ka'baning soyasida to'shab olgan ko'rpachasida yonboshlab o'tirarkan, yuragida bir bo'shlik his etar, faqat Muhammad chopib kelganidan keyingina yengil nafas olar, yuragini siqayotgan holat darhol uni tark etar edi. Abdulmuttolib o'ta bosiq, purvuqor, og'ir vazmin bir odam edi. Shu darajada salobatli ediki, na o'g'illari, na Makkaning asl zodalari u o'tirgan ko'rpachaga o'tirishga botina olardilar. Uning qarshisida odob saqlab turardilar. Ba'zan suyukli nabirasi kelib bobosining tizzasiga o'tirmoqchi bo'lsa, amakilari uni turg'izib yuborishar, ammo Abdulmuttolib "Nevaramni o'z holiga qo'yinglar" der va u chopib kelib yana bobosining tizzasiga o'tirib olar edi. Il yili deb ataluvchi mash'um sanadan buyon 2.5 yil o'tgan edi. Tamin qabilasining boshliqlaridan Abu Kuhofaga o'g'illik bo'lgani haqida xush xabar keldi. Bolaga Abdulloh deb ism berildi. Arablarning odatiga ko'ra keyinroq Abu Bakr laqabini berilajak buyuk zot mana shu go'dak edi. Onasini Ummul Xoyr, ya'ni yaxshilik va ezgulikning onasi deb atar edilar. Asl ismi Salmo edi.